Assalomu alaykum, xayrli kun, qadrli YouTube kanalimizning aziz kuzatuvchilari. Sizlar bilan ayollar salomatligi va foydali maslahatlar YouTube sahifasi. Demak, bugun eng muhim mavzulardan biri o'g'il homila bo'lish uchun eng muhim bo'lgan sir haqida gaplashamiz. Telegram orqali maxsus mutaxassislarga murojaat qilishingiz mumkin. Va juda ko'plab ayollar bu usulni qo'llagan holatda o'g'il homilali bo'lishgan, o'g'il farzandli bo'lishgan. Demak, diqqat bilan eshiting va videoga like bosib o'ting, chunki bu eng foydali ma'lumot. Barchamizga ma'lumki, ayol kishi organizmida faqatgina X xromosoma mavjud. Erkak organizmida esa X va Y xromosomalar mavjud. Farzand jinsi erkak spermatozoidining qaysi biri? Yetilgan tuxum hujayra, ya'ni follikulani urug'lantirganligi bilan belgilanadi. X xromosomali spermatozoid yoki Y xromosomali spermatozoid. Farzand o'g'il bo'lishi uchun Y xromosomali spermatozoid tuxum hujayrasini urug'lantirishi kerak. Bunga erishish uchun quyidagi holatlarga e'tibor qaratish juda muhim. Y xromosomali spermatozoid harakatlanish tezligi X xromosomali spermatozoidga nisbatan ko'proq, ya'ni harakatchanroq. Ammo yashovchanligi X xromosomali spermatozoidlarga qaraganda juda kam. X xromosoma saqlagan spermatozoid ko'proq muddat organizmda saqlanadi. Spermatozoidlar kislotali muhitda nobud bo'ladi, ishqoriy muhitlarda esa ularning aktivlik darajasi juda ham ortib ketadi. Bunday muhit organizmda sun'iy holatda tabiiy vositalar yordamida yoki ko'tariladi, o'zgartiriladi. Tuxum hujayra urug'lanishga har oyda bir marta yoki da ba'zi hollarda 2 marta tayyor bo'ladi, ya'ni ovulyatsiya kuzatiladi. Bu esa hayz sikli davomida ovulyatsiya davriga to'g'ri kelib, 16-48 soatgina davom etadi. Yuqoridagi faktlarni inobatga olgan holatda o'g'il farzand ko'rish uchun quyidagi tadbirlarni albatta amalga oshirishingiz zarur. Ovulyatsiya kunini maksimal darajada aniqlash kerak. Ya'ni qanaqadir testlar yoki uyda aniqlash uchun bazal haroratni o'lchash bular unchalik yordam bermaydi. Sizdan talab qilinadigan narsa hayz siklining davrlarini aniqlashtirib olish va UZI, ya'ni maxsus apparat tekshiruvi yordamida follikulometriya qilish. Jinsiy aloqa ovulyatsiya kuni bo'lishi kerak. Y xromosoma saqlovchi spermatozoidlar yashovchanlik qobiliyati past bo'lganligi uchun ham tuxum hujayra urug'lanishga tayyor bo'lishi kerak. Bunda Y xromosoma saqlovchi spermatozoidlarning harakatlanish tezligi yuqori bo'lganligi sababli tuxum hujayra o'g'il genini beruvchi spermatozoidga ega bo'ladi, ya'ni urug'lanadi. Ovulyatsiya kunidan 2-3 kun oldin aloqaga kirishish mumkin emas. Bunday holat bo'lsa-yu, keyin aloqa bo'lmasa, 100%dan 98-90% ehtimol bilan qiz homila bo'ladi. Shuning uchun ham bunday ma'lumotlarni hisobga olmagan, xabar bo'lmagan insonlarda ketma-ket 3, 4, 5, 6 nafar qiz farzandlar dunyoga kelish ehtimoli mavjud. Faqatgina bu usulning o'zini hisobga olgan holatda farzand rejalashtirishni tavsiya etmaymiz. Buning uchun maxsus mutaxassisga murojaat eting va maxsus aloqa vaqtining belgilanishi, sog'lom va to'g'ri ovqatlanish, organizmning kislotali va ishqoriy muhitlarini normada ushlab turgan holatda mutaxassis nazoratida maxsus taqvim asosida harakat qilish va organizmni minerallar va vitaminlar bilan to'yintirgan holatda sog'lom homiladorlik uchun kommentariyalar orqali mutaxassisga murojaat qiling. Bu eng to'g'ri va ishonchli usul.